Uchqun aka, mana shunaqa qorlar uchqunlayotgan paytda sizlarga bitta zo'r joydan, Yunusobodni eng jigar joyi. Mana Universal Crewdan kelish, mana to'g'ri Universal magazini, mana мост lar. Metro, Mega Planet, mana bu yangi bozorimiz, Podzemka, bu yog'i Chorsu, bu yoqqa ketadigan joy. Mana bu 9 этаж ga yo'l yuzida 3 xona, 4-qavat без ремонт, olib remont qilaman deydiganlar uchun zo'r variant chiqqan. Hozir ichlarni ko'rsataman. O'zi 4-этаж da 9 этаж ga eng zo'ri hisoblanadi. Mana kiraverish, remonti yo'q aytganimdek, mana bu встроенный shkaf qilasizlar. Kiravurishlar katta kiyim. Bir chekkadan tushuntiraman. Mana bu ikkita спальник ketgan, спальник i двор ga qaragan. Tinch mashina qo'yadigan joylar bemalol, mana bu katta спальник. Endi mana bu yoqdan kelamiz. Buni санузел i ikkita bo'ladi. Mana xohlasanglar mana bu yoqqa yana bitta unitaz qo'yib, katta bemalol joylar yetadi. Mana zali французский, 5 ga 5, shundoq balkonni ochsanglar 5 ga 6 bo'lib ketadi. Ko'pchilik bu французский ni o'zi ham zaliga ishqiboz bo'ladi. Mana bu yoqda hojatxona. Mana hojatxonani katta keng. Oshxonasi ham zo'r mana. Без ремонт bo'lsa ham mana shu кухня larni joylashtirasizlar, o'tiradigan joy qilasizlar. Mana ko'chani ko'rsat, hali mana yo'lni yuzi ko'rsatganimdek joylari zo'r, шикарный joy. Xullas, endi narxiga kelamiz. Naqdga ham, ipotekaga ham egalar narxini 79 ming so'rashyapti. Ozgina kelishtiradigan joyi bo'ladi. Kalitini сразу notarius kuni berishadi. Propiskalar nol ekan.